Bugün 14 Mart 2024 yıl. Ben bir yazanım. Ben bir şey bilmemce. Bugün vlogimizde. Yani bu son punktlar bu içi. Bir çıkabilmemizi. Bu çoğunda öyle aldım. Fevral ayı da işleganımın 15. Başsi 15. Mart'ta aldım. Saçımı göstereyim bir tane. Kalpte. Şimdi bir cemette bu saç bulan videoda görmüşüm. Bugün şuna kalktı. Vakti yok atmayımız. Biz rahat temelayı botamız. Oje Ardoyim gireyi bu koyandı. Sınarayı bu çeke tamız. Top. Ha, ben bugün oyla aldım. Oyla da yakış aldım. Oy şükür bu oy. Ama oydan emin kubra oyla ogen oyum buldu. Hiçbir gün etmeyim ben. Lakin Xudoga shukr, yaxshi. Gentlemanlar oila haqida gaplashmaydi. Keyin. Ha. Eng muhim narsa bugun tushunib aytganim, bitta youtuberda nimasini eshitdim, Bia mashina degan proyekt yaratgan inson. O'sha proyekt yaratgan insonni bugun videosini ko'rdim. Video nima haqida edi? Video o'sha yil oxiri yoki o'sha qiyin ishlar haqida edi. Bu o'zini o'sha Bia mashinani yaratib, uni franshizaga aylantirib, uni ekosistemaga aylantirgan haqida aytib berdi. U ekosistemani ichida mana shu trenirovkalar bor, ustvosh bor, menimcha yana shunga o'xshash bir ikkita narsa bor shu bilan bog'liq. Bia mashina bilan bog'liq. Hop. Bunu teması nimadir? Bunu teması nimadir? Ha, u Amerika'ya bormasdan, Amerika'ya borishdan qolib, Rossiyada qolib shu Bia mashina proyektini yaratgan. Hozir franshizaga aylanib ketgan va u Stosh brendini yaratgan, mana orzuim bo'lgan Stosh brendini yaratgan. U ko'z sportivni yaratgan, men boshqacha yaratmoqchiman. Hop, tema nimadir? Tema men o'zimni Stosh brendimni ochmoqchiman. Birinchidan, birinchi bo'lib buni aytmoqchiman. O'zbekistonga biznes to'g'ri boshlayman, boshdan boshlayman. Bitta biznes paydo bo'lishi uchun, bitta biznes uspeshni bo'lishi uchun, u biznes qaysidir savolga, qaysidir muammoga javob berishi kerak. Muammoim, men aytmoqchi bo'lgan muammo, O'zbekistonda normalni ustoz yo'q. Normalni ustoz chiqaruvchilar yo'q. Masalan, uchun Zara bor, H&M bor. Ular hammasi boshqa davlatda. Ular O'zbekistonga kirib keldi yaqinda mana, lekin ular qimmat. O'zimizda chiqmaydi. Xo'p, gapim qolib ketdi. Xo'p, muammo nimada? O'zbekistonda normal brend yo'q. Erkak kishilar uchun aynan. Balkim ayollarda bordir. Ayollar qandaydir rekrutitsiya qilar, lekin aynan erkaklarda yo'q. Xo'p, men shu muammoni hal qilmoqchiman, o'zimni ochmoqchi bo'lgan ustvosh brendim mana. Arzon narxdagi o'zbek o'g'lonlari cho'ntaga ko'taradigan brend yaratmoqchiman. Buning ichida shunaqa oldin birinchi bo'lib simple narsalardan boshlaymiz. Futbolka, mutbolka, shim. Keyin o'sha qiyroq narsalarga o'tamiz. Palto, oyoq kiyim, shunga o'xshash narsalar. Hop. Shu maqsaddaman. Bu boshlashimdan brend qilishim yana bitta sabab bu ishlamasdan turib pul topish. Chunki franshizani ochganimdan keyin xudo xohlasa men kamdan kam ishlayman, lekin hamma franshizalarimdan menga foiz kelib turadi. Men ishlamasman, xudo xohlasa yaxshi yashayman. Ha, bu narsa yana meni itargan narsa, itargan faktorlardan bittasi. Любой успешный odam bitta o'sha biznes muammoga javob topib, o'zini franshizasini yaratadi va shuni orqasidan pul topadi. Hop, mana xuddi shuni qilmoqchiman. Bitta zo'r tugatilgan ideya yoki franshizani ochib, uni sotib, nima qilmoqchiman? O'zimga foyda qilmoqchiman pul tarafidan. Yana temalar bor edi. Lekin qo'limda birodarlarim uchun suv olib kirib ketyapman, shuning uchun ssenariyni o'qiy olmayapman. Keyingi safar davom ettiramiz.
Xo'p, videoni tugallab qo'yaylik. Ha, gapim oxirgacha gapirmayapman. Hozir qog'ozdan ko'rdim. Xo'p. Aytmoqchi bo'lgan narsam. Men bu yo'limi desa bo'ladi. Bu brand ochib, uni uspeshni yurgizdirib olganimgacha o'zimni yo'limi videoga olaman. Qattiq qiynalyapman, qatta menga yordam kerak, qatta men uje pul topishni boshlayapman, qatta men yaratyapman, qatta men sayt ochyapman o'zim uchun. Mana shular hammasini video blogda olib boraman. Mana shu kanalimda xudo xolasa keyin yana bitta sababi buni ochishimdan sabab bu franshizani, ustozi franshizasini aynan brendini ochishimdan maqsad agar hozir brend ochib yurgizib olmasam 30 ga kiraman, 30 ga kirib bitta ishni boshini ushlayman. O'shandan keyin butun umr ishlashimga to'g'ri keladi. Amakim tog'am dadamga o'xshar. O'shaning uchun franshizani tezroq ochishim kerak. Butun umr bitta ishda ishlab kuniga 8 soat, 10 soat eng produktiv paytimni ishga sarflamasdan yaxshi yashashim uchun hozir shu franshizani ochishim kerak. Xo'p, uyga keldim. Hammasi yaxshi. Yashashga motivatsiya paydo bo'lyapti. Bugun gapirmoqchi bo'lgan vlogimda gapirmoqchi bo'lgan gaplarim shular edi. Rahmat, men bilan bo'lganingiz uchun, gaplarimni eshitganingiz uchun.